nima uchun u yerda bu yerda o'qishgan hayitni bitta joyda o'qishmagan desa, odaban misol uchun Abu Bakr o'qidimi hayitni, odaban u yerda turmagan Ali roziyallohu anhu. Boshqa joyda turib keyin namozni hayitni o'qib bergan. Ashtaxil har xil joyda o'qilgan. Lekin mayerlar sadq bo'lganligi uchun shu yerda hayit namozi o'qilgan. Bu Hijriy 93-97 yil qurilgan ekan. Hijriy yilni bilamiz. Hozir 1445-46 yil bo'lsa, 46 bo'lsa endi undan 93 yil oldin degan u gap, qurilgan degan. 93 ta ayni orasi 80 yil oldin. 14 asr bo'ldi deganida bu masjidga, tushundingizmi? 14 asr bo'ldi. Keyinchalik bu Abdullah ibn Umar ibn Abdulaziz davrida keyin Saudiyan podshohi davrida keyin yangidan ta'minotdan chiqdi deb yozib qo'ydi. Mas'alani kesin mana yo'q yozib qo'ygan, ash haqida ma'lumot yozib qo'ygan. Borsa shu. Bundan endi ichida 2 rakatdan namoz o'qiymiz. Naryoqda qabriston, Baqiy qabristoni bor. O'tdinglarmi, ko'rdinglarsizlar? Bunday o'tsanglar, to'g'ri bo'lsa ayollarni kirgizmaydi. Lekin tashqaridan turib ko'rsanglar bo'ladi. Odamlar kirib ketadi. Ichkari ko'rinmaydi lekin. O'sha joyda 10 mingta sahobalarning qabri ashirda bo'ladi. Kirganda 10 tarafida hozircha kattayib ham ketgan, lekin kirganda ichki 10 tarafda Rasulullohning ayollari, Rasulullohning o'g'illari, Rasulullohning amakilari, Rasulullohning avlodi tegishli bo'lgan zotlar kirgan 10 taraflarda yotadi. Sal tevaroqda chiqsa Usmon roziyallohu anhu qabrlari bor. Ashada Rasulullohning 9 ta ayolini qabrlari bor. Kirganda to'g'ri deylar turadi. Kalisa to'sib ham qo'ygan toshlar bilan. Ashada Rasulullohning ayollarining qabrlari ashada bo'ladi. Bu yerda Fatima onamiz, Oysha onamiz qabrlari ashirda. Oysha onamiz hujrasi deyapmiz, narada ko'k gumbaz turibdi-yu. Ayollar Rasululloh bilan ko'rishmoqchi bo'lsanglar, ertaga ko'rishasizlar. O'sha ko'k gumbazni to'g'risi kelasiz. Faqat yaqin kelsangiz politsiyalar haydaveradi. Uzoqroqdan turib, ashada Rasulullohga salom berasiz. Kim salom yo'llagan bo'lsa, ashada salomingizni aytaverasiz. Falonchi sizdan nima deyapti? Shafaat qilishingizni talab qilyapti. Salom aytib yubordi deysiz. Kirgan joyimizda. Ha? Kirgan joyimizda. Ko'k gumbaz turibdi-yu. Ashada to'g'risi kelsa, Rasulullohning ravza qabrlarining to'g'risi kelasiz. Assalomu alayka ya Rasululloh desiz, Rasululloh sizni eshitishni boshlaydi. Tushundinglarmi? Assalomu alayka ya Rasululloh deb turib, kimlar sizga aytgan bo'lsa, esingizda bo'lsa aytasiz, esingizda yo'q bo'lsa, o'shdan tanishlarimiz aytib yubordi salom. Hammasi qiyomat kuni shafaat qilishingizni so'rayapti deysiz bu. Ki o'zingiz Rasululloh deb o'zingiz nima gaplashmoqchi bo'lsangiz, Rasulullohga o'zingiz tantangizni aytaverasiz. Siz sog'indik shunga o'xshagan gaplar, men shafaat qilishni so'rayman, meni oilamni ham shafaat qiling deb. Payg'ambarimiz agar kim ya Rasululloh desa eshitishni boshlaydi dedi. Qabri sharifga kelib, albatta oldiga kelish shart emas. Hatto qabr ahli ham deydi, qabristonga kiryapti, duo qiladi-yu. Assalomu alaykum ya ahli diyar deb duo qilyapmiz-ku. Vaholanki qabrdonga hali biz yaqinlik bormadik, biz qabrga yaqinlashmadik. Eshikdan kirsa salom berib kiryapmiz. Nima uchun? Biz kirgandalar o'sha qabrdagilarga Alloh taolo eshittirib qo'yadi. Rasululloh ham qabrini oldi kelmasa ham eshitdi.